Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Ruben Xebay Superliganing eng yaxshi futbolchisiga aylangani haqida nimalar dedi? Andijonning Albaniyalik hujumchisi Ruben Xebay Superliganing eng yaxshi futbolchisiga aylangani haqida shunday dedi. Avvalo hozir juda baxtli ekanligimni aytmoqchiman. Yaratganga shukrki, ushbu sovrinni qo'lga kiritish nasib qildi. Buning uchun barcha jamoadoshlarimga, murabbiylar shtabiga, ayniqsa andijonlik muxlislarga rahmat aytmoqchiman. Ushbu sovrinni yutganimdan juda baxtliman. Yangi mavsumda bundanda yaxshiroq, bundanda kuchliroq o'ynashga harakat qilaman. Shuningdek, menga qarshi o'ynagan boshqa futbolchilarga va futbol maydonlaridagi raqobatchilarimga ham rahmat. Barcha jamoalar muxlislarga, murabbiylarga va hamma-hammaga omad tilayman. Barchaga yangi yil muborak. Omad, dedi Rubin. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmda kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro Avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Ronaldo nega jahon chempionatida zaxiraga mixlangandi? Portugaliya terma jamoasining sobiq bosh murabbiyi Fernando Santos jahon chempionati 2022da Cristiano Ronaldoni nega zaxirada qoldirishga qaror qilganini tushuntirdi. Ronaldo dastlabki 3 ta o'yinda maydonga tushdi va keyin biz uni taktik jihatdan zaxirada qoldirishga qaror qildik. Bu jamoa manfaatini ko'zlab qabul qilingan qaror edi. Men va mening murabbiylar shtabim jamoa uchun qo'ldan kelgan barcha ishni qilish haqida o'yladik. Bunda shaxsiy hech narsa yo'q edi. Agar biz musobaqani tark etmaganimizda, ehtimol bu masala muhokama qilinmagan bo'lardi. Qaror taktikada edi, dedi portugaliyalik mutaxassis. Eslatib o'tamiz, Portugaliya jahon chempionati 2022da chorak finalgacha yetib borgan va shu bosqichda Marokashga imkoniyatni boy bergandi. Bizda navbatdagi insight Masharipov haqida xabar sizni qiziqtiradi. Sports.uz saytining tinibdanchimas insideri Yahyo Qo'chiyevning navbatdagi xabariga qaraganda, Jaloliddin Masharipov Osiyo Kubogidan keyin Navbahorga o'tishi mumkin. O'tgan mavsum avvalda bo'lgani kabi futbolchini shaxsan Samvel Babaya jamoaga chorlamoqda. Lochilar chempionlik uchun ruhiy bosimga dosh bera oladigan lider obrazida aynan Masharipovni ko'rmoqda. Hozircha Masha klubdagi karyerasi masalasini chetga surib, bor e'tiborni terma jamoa bilan Osiyo Kubogiga qaratmoqchi. Yunonistonda faoliyatini davom ettirayotgan futbolchimizda shuningdek, Birlashgan Arab Amirligi, Saudiya Arabistoni klublaridan ham takliflar bor. Transferni amalga oshishi Samvel Babayaning qay darajada Jaloliddinni ishontira olishiga bog'liq. Agar bu transfer amalga oshsa, Jaloliddinning xarizmasi bilan markaziy harorat ikkisining qanday reaksiyaga kirishini tasavvur qilishning o'zi qo'rqinchli. Manba: Holland yozda Barselonaga o'tishi hal bo'lgan. Barselona 2024-yilning yozida Manchester City hujumchisi Erling Haalandni qo'lga kiritishi mumkin, bu haqda jurnalist François Gallardo xabar tarqatdi. Manbaga ko'ra, kataloniyaliklar Haaland uchun 100 million yevro to'lashadi va ushbu transfer kelishib bo'lingan. Haaland joriy mavsumda 22 ta o'yinda maydonga tushib 19 ta gol va 5 ta assist muallifiga aylandi. Uning City bilan shartnomasi 2027-yilning yozgiga qadar tuzilgan. Abduqodir Husanov tarixda ilk bor o'zbek futbolchilari orasida yirik kompaniyaning yuziga aylandi. O'zbekiston milliy terma jamoasi va Lans himoyachisi Abduqodir Husanov dunyoning eng mashhur brendlaridan hisoblanish Puma bilan shartnoma imzoladi. Shu tariqa 19 yoshli futbolchimiz tarixda ilk bor o'zbek futbolchilari orasida yirik kompaniyaning ambassadoriga aylandi. Bu muvaffaqiyat bilan yosh iqtidor sohibini tabriklab qolamiz. Ayni vaqtda qaysi futbol yulduzlari Puma bilan shartnomaga egaligini eslatib o'tamiz. Neymar, Antoine Griezmann, Luis Suarez, Jack Grealish, Marco Reus, Antoni, Gianluigi Buffon. Puma homiylik qilgan barcha davrlarning eng yaxshi futbolchilari Pele, Maradona, Johan Cruyff, Henri, Lothar Matthäus. Shuningdek, Puma Manchester City, Milan, Borussia Dortmund kabi Yevropaning yirik jamoalari bilan ham shartnomaga ega.